Tadbirkorlik, xususan kichik va o'rta biznesni tashkil etish, mavjud biznes g'oyani amaliyotga tatbiq qilish, moliyani boshqarish tashabbuslari, yoshlar uchun muvaffaqiyatli biznes vakillaridan ishbilarmonlik yo'l-yo'riqlarini o'rganishda o'ziga xos maydon vazifasini o'tayotgan biznes marafonning navbatdagi manzili Surxondaryo viloyati bo'ldi. Yoshlar oyligi doirasidagi qiziqarli tadbirlar, qimmatli tavsiyalar va aniq maqsadlar xususida muxbirimiz reportajda so'z boradi. Termiz shahridagi san'at saroyining yozgi amfiteatriga yig'ilgan surxondaryolik yoshlar har qachongidan o'zgacha bir ko'tarinki kayfiyatdagi muloqot ishtirokchisiga aylandilar. Biznesda muvaffaqiyat qozongan ilg'or ishbilarmonlar ishtirokidagi marafon dastlab mehmonlarning ilk qadamlari va ayni shu jarayonda nimalarga ahamiyat berish lozimligi, muvaffaqiyatning sirli kalitini topishdagi hayotiy tajribalarini o'rtoqlashishi bilan boshlandi. Bitta zo'r do'stingiz kurashda g'olib bo'lsa, o'shani formulasi qanaqa, men ham zo'r bo'la olaman degan xayol o'tadi. Xuddi shunaqa bitta biznesda kimdir muvaffaqiyatga erishsa, hattoki muvaffaqiyatni ham formulasi bor. Rahmatjon Sobirovning yurtimiz yoshlarining jahon miqyosidagi kompaniyalarda ishlash uchun imkoniyatlari yetarlicha ekanligi va bunda ularga beg'araz ko'mak berishga shayligi haqidagi chorlovi amfiteatrga yig'ilgan yoshlarning katta-katta rejalarga sabab bo'lgan bo'lsa, ne ajab. Kanadada advokatlik faoliyati bilan shug'ullanaman. Har yili vatanimizga kelib turishga harakat qilaman, lekin bu safar juda yaxshi bir sabab bo'ldi. Biznes marafonga kelishga ahd qildim. Yoshlarimiz nafaqat O'zbekistonda, balki chet elda ham muvaffaqiyatli bo'lishini xohlaymiz. Ishtirokchilar biznesni rivojlantirishda qo'l keladigan dunyodagi ilg'or tajriba va zamonaviy vositalar bilan tanishtirildi. Qatar davlatida o'qiyman. Amerikaning Jorjtaun universitetiga o'tgan yili 100 ming dollar grant yutdim. Yo'nalishim xalqaro iqtisodiyot bo'ladi, ya'ni international economics. Biznes marafonga keladigan bo'lsak, to'g'risini aytsam, men Instagramda Jahongir Po'latov kuzatib boraman. Biznes marafonga chorlagan ekan yoshlar, registratsiya qilinadi. O'shandan keyin ro'yxatdan o'tib, mana bugun kelyapmiz. Maqsadim kelajakda xalqaro toifadagi iqtisodchi bo'lib, O'zbekistonning kelajagiga rivojlanish uchun o'z hissamni qo'shish niyatim bor, xudo xolasa. Marafonning ikkinchi qismi doirasida bo'lib o'tgan muvaffaqiyatga erishish sirlari mavzusidagi treningda qatnashchilar tadbirkorlik, biznes bo'yicha yuqori bilim, ko'nikma hamda tajribaga ega bo'lgan ishbilarmonlar bilan muloqot qilib, tadbirkorlikka qiziqqan yoshlarning ikkilanishi, birinchi qadamni tashlashdagi hadik va qo'rquvlarini yengib o'tishiga turtki bo'ldi. Bilasizmi, aynan YouTube orqali har bitta treningini qoldirmasdan ko'raman, lekin onlayn bo'lak, jonli bo'lak shunaqa maqsad qildimki, yaqin kunlarda o'sha ustozlarim qatorida o'zim YouTube biznesmen bo'lib yoshlarga o'z bilimimni ulashish va juda kuchli xalqaro toifadagi biznes trener bo'lishni hozirda o'zida o'shanaqa yaxshi kayfiyat ila o'sha narsani o'zimga maqsad qilib